Ekranlaringizda Abduqodir Husanov. O'yin boshlandi azizlar. Komreys. Hey! O'yin boshidanoq qiziyapti-yu, ha? Yomon bosim qilyapti Manchester City jamoasi. Navbatdagi to'p yo'qotish Arsenal jamoasidan. Vashshe o'yin jinni bo'lyapti-yu, ha? Boshlanishi Abduqodir Husanov ekranlaringizda. Bugun ko'ramiz qanday fantastik o'yinlar qilarkan bu bola. Yana dunyo futbol mutaxassislarining nigohiga tushadi bugungi harakatlari bilan, Xudo xolisa. Shit, mate. Va nihoyat birinchi golni ham urib oldik. Ajoyib o'yin bo'lyapti. Qoyil Abduqodir. Zo'r o'yin ko'rsatyapti har doimgidek. O'yinning esa 17-daqiqasi. Ye, ye nima bo'ldi? Bu zo'r. Uy. It's like all season, is it? Ustoz va shogird. Pep Gvardiola asabiylashyapti. Nima bo'lyapti o'zi bu bolaga? Va, yomon bo'lyapti lekin. Abduqodir zo'r. Birinchi bo'lim yakunlandi. Hisob 1-1. Maydonga. Abduqodir Husanov jamoasi g'olib bo'ladi. Second again, Papa. Uy, Abduqodir. Sal qoldi. Gol bo'lib qolsa zo'r bo'lardi, qoyil. Yana qaytardi. Va, zo'r Abduqodir. Zo'r olib qo'ydi lekin. Молодец. Penalti bor deyishyapti. Abduqodir to'pni olib qo'yuvdi. Yo, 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 yo. Bosh hakam penalti yo'qligini tushuntiryapti. Arsenal muxlislari esa norozi bundan. Yomon oldi, ko'rdingizmi? Olganini? Sug'urib oldi to'pni. Ko'ryapsizmi aka kimlar zaxiradaligini? Umar Marmush, Savinho, Phil Foden, Ake. Qanday o'yinchilar zaxirada ya? Abduqodir Husanov esa asosiy tarkibda maydonga tushadigan bo'ldi har doimgidek. Qoyil lekin. Bunga erishish uchun juda ko'p mehnat qildi albatta. Osonlik bilan bo'lmadi bu. Ko'ryapsizmi, yana olib qo'ydi. Yomon qilyapti lekin Abduqodir. Shap cho'ntagiga solyapti. Sal Sal qoldi ya. Rodri! Shoot! Abduqodir zo'r o'yin o'tkazyapti albatta har doimgidek. Opa! Ko'ynagini, futbolkasini yirtib yubordi. Albatta qo'pol o'yin. Qarab turing, urishib ketadi hozir. Haaland, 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 Haaland. Yangi futbolka olib chiqyapti. O'yin dahshatli tus oldi o'yin. Berib futbolkasini, yangisini kiydi. Erling Haaland. O, talashyapti futbolkani. Yana bitta gol urib qo'ysa edi. Tepa yerdan. Burchak to'pi. Arsenal jamoasi o'yinchisiga tekkan holatda maydondan chiqib ketdi to'p. Navbatdagi burchak to'pi ajomas gol bo'lib qolsa, Abduqodir Husanov bugungi o'yinda gol ursa yaxshi bo'lardi. O'yin dahshatli tus oldiki, butun stadion o'rnidan turgan holatda o'yinni tomosha qilyapti, ko'ryapsizlar. Hamma o'rnidan turib olgan. O'yinning 68-daqiqasi hisob 2-1. City oldiga chiqib oldi yaxshi. Voy! Qoyil Abduqodir. Ko'tsizmi yana Abduqodir deb bordi. Mana shu bola yo'qolganda gol edi hozir. Shu vaziyat gol edi. Jazoga tushyapmiz. Forward. Get that! Look at that. Sal qoldi. O'tib ketib qolishiga. Oldi Abduqodir, zo'r. Oldi. Ketdi skors. Bernardo Silva bor degan yaxshi. Himoya chizig'i bo'sh qolgan ekanda, shuncha achchig'i kelyapti. Qabr yurishsan deb. Abduqodir uzr so'rayapti. Ozgina kech qolib bordi o'shuning uchun. Mayli, hammasi yaxshi bolalar. Bugun yutasizlar. Atmosferani ko'ryapsizmi? Aura zo'r ekan. Urush bo'lib ketmasin dedim. Urush bo'lib ketmasin degandim. O'zi hidi kelayotgandi-da. Come on, referee! Oh, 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 oh! Perquè el Haaland perquè ha saltat com es fa així de fet el Coco i el Haaland s'ha quedat tan panxo però l'altre. Ha, o'zi chanqabdi. Mana haligi baklashka, Arsenal logotipi bor baklashkada. Aslida qo'yib yubordi hamma. Butun maydon o'rnidan turib qarsak chalyapti. Butun maydon, e'tibor bering, butun maydon o'rnidan turib Cherkiyni olqishlab kuzatib qo'yishyapti. Mana bu muxlislik madaniyati albatta. Ko'ryapsizmi, endi Doku uchib ketyapti, qanday olqishlar bilan kuzatib qo'yishyapti. Savinho uchdi o'rniga. Savinho. Rodrini ham almashtiradi menimcha hozir. Yana o'rnilardan turib kuzatib qo'yishyapti Rodrini. Olqishlar bilan albatta. O'yinning asosiy vaqtiga 7 daqiqa qo'shib berdi bosh hakam, ko'ramiz. Nima bo'larkin? O'yinni ko'ryapsizmi, yoqyaptimi? Birinchi marta kelishingiz zo'r bo'ldimi? Juda ajoyib. Bo'lib ham e'tibor beryapsizmi bu yerda? O'yinchilar chiqib ketsa hammasi turib olqishlab kuzatib qo'yapti qarsaklar bilan. Boshqacha, shukuh boshqacha. Stadion. Bo'lib ham siz bugungi markaziy uchrashuvda bu. Birinchi marta Angliyaga kelib, markaziy uchrashuvda o'tiribsiz, aurasi stadionda, muxlislik madaniyatini sezyapsizmi? Boshqachada aka, maza qilasiz. Hammaga nasib qilsin siz singari kelib, maydondan tomosha qilishlik. Hammamizga. Ha. Ake tushyapti, ake. Voy voy voy. Sal qolyapti, Arsenal urib qo'ymasa bo'ldi ish qilib. Yomon bo'ldi, sal qoldi hozirgi ham. Ozgina ani And he's been replaced by our number 6, Nathan Ake. O'yinga qo'shib berilgan daqiqani oxirgisi o'tyapti. Bosh hakam hushtak chaladi hozir. Va Manchester City jamoasi bugungi o'yinda 2-1 hisobi bilan g'alaba qozonmoqda. Bayram boshlandi deyarli Etihad Stadiumda. Mana eshityapsizlar. O'yin tugadi. Shunlarni chol deyapti, o'yin tugadi mana. O'yin tugadi. Qo'shib berilgan daqiqa tamom bo'ldi. Choling endi. Ezvordingiz-u. Va nihoyat, va nihoyat. Va nihoyat. Bugungi muhim uchrashuvda Arsenal jamoasining ustidan ishonchli 2-1 g'alabasini qozonmoqda Manchester City jamoasi va o'ziga kerakli bo'lgan 3 ochkoni o'z hisoblariga yozib qo'ymoqda. Va bugungi uchrashuvda albatta hamyurtimiz Abduqodir Husanov har doimgidek chiroyli o'yin o'tkazdi. Tabriklaymiz. Bir-birlarini tabriklashmoqda albatta. Chunki bu juda ham muhim uchrashuv edi. Atmosferani tomosha qiling. Bundan o'yin boshqa o'yin bo'lganda allaqachon muxlislar maydonni tark etayotgan bo'lardi. Bugungi o'yinda esa ko'rib turibsizlar, deyarli hech kim maydonni tark etgani yo'q. Chunki aytganimdek, juda ham muhim uchrashuvda Manchester City jamoasi ishonchli g'alabani qo'lga kiritdi. Robin Dias. Yaya Turedi akasi Abduqodir bilan. Taniganlar bormi? Молодец, qoyil yigitlar, qoyil. Ishonchli g'alabani qo'lga kiritdinglar. Albatta tabriklaymiz. Ey! Albatta bunday g'alabalar doimiy bo'lsin. Taniganlar bormi? Taniganlar? Har doimgidek yana o'g'li bilan kelibdi.